bismillahi alhamdulillah vasalotu vassallam ala rasululloh savol bizning diyorlarda ipik qurti boqiladi ma'lumki ipik erkaklarga harom shuning uchun endi bu gunohga sherik bo'lib qolmaymizmi ipik boqib sotsak agar debdilar inson bu masalalarda chuqur ketmasligi kerak ya'ni shariatda bu narsa saddazariya deyiladi ya'ni bir yomonliklarni ya oldini olish yomonliklarni oldini olaman deb inson halol narsalarni ham harom qilib yubormasligi kerak xossatan bir narsa juziy harom bo'lsa juziy harom degani masalan ipey masalasi juziy harom deyiladi ya'ni ala rijali ummati rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki ummatimning erkaklariga harom deganlar mutlaqo harom emas agar bu mutlaqo harom bo'lganda edi erkakga u ayolga ana unda aytardikki bu harom ipak qurtib boqish ham derdik chunki harom narsani sirib chiqarish bo'lib qolardi asli bu harom emas faqat erkaklar uni ishlatishi harom bo'ldi xolos buning misoli xuddiki mana tilla ham erkaklar tilla taqinchoq taqishligi ham harom qanday ipak harom bo'lsa xuddi shunday harom endi lekin hech kim aytmaganki endi tilla qazish ham harom tilla ishlab chiqarish ham harom yoki zargarlik ham harom deyilmagan nega chunki bu faqat erkaklarga deb qilinmaydida ayollarga ham qilinadi va boshqalar shuning uchun mana rasululloh sollallohu alayhi vasallam hayotliklarida rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ipak bir kiyimlar keladi rasululloh ularni shunda tarqatib uboradilar sahobalarga birini umar roziyallohu anhuga berib uboradilar birini ali roziyallohu anhuga beryubolar shunda bir rivoyatda keladi ali roziyallohu anhu haligini kiyib keladi rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunda qattiq g'azablanadi men senga buni kiy deb jo'natmagandim ayollarga bir taqsimlab berasan ro'mol qilib berasan deb jo'natgandim deydilar mana bunda dalilki mana qarang o'zi bu mutlaqo harom narsa bo'lganda rasululloh beriboi o'tirmasdi ali roziyalloh anhua faqat erkaklarga haromligi uchun rasululloh g'azabi chiqqan lekin mana ayollarga ber deb senga jo'natganman dedilar xuddi shunga o'xshagan umar roziyallohu anhuda ham sodir bo'lgan umar roziyallohu anhu ham shunaqangi kiyimni olib rasululoh slllhu alayhi asallam oldiga ko'tarib kelgan ya rasululloh rasululloho'ziz bunaqa kiyimni kiyish mumkin emas degandigiz nimaga menga jo'natdiz degan rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki men senga kiydib jo'natganim yo'q birovga berasan sotasan ishlatasan deganlar umar roziyallohu anhu shunda makkadagi bir mushrik akasiga ipa kiyimini berib yuborgan agar ana bu narsa mana mutlaq harom bo'lganda bunaqangi qilib unga rasululloh jo'natib o'tirmasdi umar roziyallohu um demak bu shunchaki erkaklar kiyishi harom ishlab chiqarish yoki boshqa narsa ayollarga boshqaga bo'lsa bu harom emas allohu alam